Assalomu alaykum, hurmatli avtoshart zinger shadi obunachilari, shadam ulusari, jigarlarimiz, mana bug'doy. 2 kun bo'pti chiqarganiga, albatta 4,5 tonna bug'doy, kimdan-kim bug'doy xarid qilaman deydigan akokalarimizga qizil bug'doy, ya'niki bug'doy nomi Sarvar ekan. Narxa keladigan bo'lsak, aziz akalar, ukalar 3,5 so'm aytilishi, narxini 3,5 so'm aytyapti, yana muomalasi bor. Ekrandagi telefon nomerga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Jigarlar soroshna video. Like'lar va tarqatib qo'yasizlar deb umiddamiz. Bera keladigan bo'lsak 4,5 tonna bug'doy bor ekan. Sotilyapti edi. Ya'niki hammasi sotiladi. Mana shu yerda ko'rsatgan bo'lsak ham qizil bug'doy. Qizil bug'doy Sarvar. 4,5 tonna narxi 3 somoni 50 dirham aytilishi. Mana yerga to'kilib turibdi. Birtasini boshda birona og'zini ochish kerak, ko'rish kerak. Bug'doyni ko'raman degan akokalarimiz, mana shu bug'doy mana. Toza yuvilmadi. Kombaydan chiqqan soat shunday turibdi. Yuvildi, yuvsiz bug'doy. 3,5 somon narxi deyapti. Kimdan kim ko'p ko'proq olaman, optimal olaman desa 3 somondan beramiz deyapti. Bu yerda 4,5 tonna bug'doy bor. Aziz akalar, ukalar, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekranga telefon nomer qo'yamiz. Bug'doy birlashdi. Ko'pchilik akalarimiz o'tgan safar video chiqarganimizda mendan sotiladigan bug'doy topib ber degan akalarimiz ko'p bo'lyapti. Shu sababdan mana sizlarga murojaat. Hay, video davomida aziz akalar, ukalar, biron kamchiligi bo'lsa, oldindan uzr. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bo'l, nima desam bo'la, qizil bug'doy yana bir aytamiz, Sarvar. Qizil bug'doy kamayda ishlab chiqqan sozda shunday turibdi. Yuvsiz bug'doy. Yana bir telefon qilasizlar, o'zingiz murojaat qilib kelishasizlar.